Juda ko'pchilik imtihonda qiynaladigan tepadagi belgi, ya'niki sun'iy notekislik. Bu tepadagi belgi ogohlantiruvchi bo'lib, yo'lda oldinda sun'iy notekislik borligini bildiradi. Hop, ko'rib turgan holatimizda baland piyodalar o'tish joyi borligi haqida axborot ko'rsatkich belgisi turibdi. Piyodalar o'tish joyi belgisi va uni tagida baland piyodalar o'tish joyi. Ko'pchilik mana shu ko'k belgi bilan qizil belgini adashtiradi. Demak, siz ko'rib turgan joyda mana yo'ldan baland joylashgan piyodalar o'tish joyi borligi haqida ko'k fonda berilgan to'rtburchak shakldagi belgi shuni bildiradiki, avtomobillar piyodalarga majburiy tarzda yo'l bersin, ya'niki qoidaga kimlardir amal qilmasligi mumkin. Noiloj tezligini kamaytirish maqsadida baland piyodalar o'tish joyi qilib qo'yilyapti hozirgi paytda. Bundan maqsad yo'l transport hodisasi, ya'niki piyodalar ishtirokidagi avariyalar oldini olish. Imtihondagi savollar va ularning javoblari. Shunga o'xshash videolar ma'qul bo'lsa, yurakchan qizartirib bizga obuna bo'lishni unutmang.